O'zimni hayotimda baxtli yashayotganimda oyim kirib kelib, Zebo, mana bulargani buvingga olib ber. "Yo'q, qo'rqaman. Voy, toming ketganmi? Nega qo'rqasan? Qo'rqmayman, men itni ishidan Nimaga hamma bularni qo'rqinchli bo'ladi? Bu mana idishinglar, men ketdim, bo'pti. Kakrasanga ozgina ishi bor edi. Ozginami? Ozgina. Idishlar yuvib bo'ldim, bo'pti. Endi gilam yuvamiz. Bu nima foydasi bor? Yomg'irda gilam yuvishi. Foydasi kerak emas, sen ishlasang bo'ldi. Bu bo'ldim, endi ketirsam bo'ladi? Ha, faqat mashitlar chopib berib ket. Chopib bo'ldim. Kakras jiyanlaring bilan o'ynamoqchi. To'g'ri, yuring. Yo'q, men qaytaman. Qachon? To'g'ri, endi bitta iltimosi bor ekan. Shu mashinasini yuvib ber. Yaxshilab niyat qilib, menga ham nasib qilsin deb yuvibdimi? Endi ketirsam bo'ladi, ha? Ha, ketur endi. Albatta. Iftorlikka ovqat qilmadim, Zebo, ovqatga borib kelsinlar. 8 soat kutamiz, men kerak emas. Yandex Go'da lavka bo'limidan zakaz qilsang 15 minutda keladi. Zebo 50 promo kodi bilan birinchi buyurtma uchun 50% chegirma bor. Dastavkasi ham tekin. Baribir do'konga ham chiqib kelishingiz kerak. Lavka bo'limidan magazindagi produktlarni ham zakaz qilsa bo'ladi. 24 soat ishlaydi. Senga qolib ketmadim, o'tirishingni qara yalpayib. Voy, maqtab tashlayman, nimalar qilganimni aytib. Bu qizingchi odam bo'lmaydi. Bir tiyinga qimmat ekan. Bitta qo'ldan ish kelmaydi, bilasanmi? Umuman ovqat qilishni ham bilmaydi, uy yig'ishtirishni bilmaydi, bolalarga qarashni bilmaydi. Ertaga yerga bersang ajrashib qoladi. Boshingga